Aleksandr Davjenko nomidagi kino studiya. Yoshlik ijodiy uyushmasi. O'yin. Sizlarni hamma kamchiliklaringizni, xatolaringizni kechirishim mumkin. Ammo maydonda bilib qo'ying, qo'rqoqlik qilishingizni asla kechirmayman. Nima gap o'zi? Yigitmisizlar yo qiz bolamisizlar? Pravov, to'pirish qo'lingdan kelmasa behuda urinma. Topni markazga eltdingmi? Orqangga qayt. O'rningni bosh qoldirma. Senchi. Qizlarni qoyil qoldirmoqchi bo'ldingmi? Masxara bo'z. Mendan ko'rasanlar ikkinchi taymda yana shunaqa o'ynasalaring. Senchi, senchi sen. Oyog'im sinib qoladi deb qo'rqdingmi? Uku davdaratib qo'yish uchun toppa-to'g'ri ustiga bostirib kelyapti. Seni bo'lsa, yuraging chiqib ketib topni duch kelgan tomonga tepib yuribsan. Kenalı oyunu diyem şunaka boşaşadı mı? Boşoyev, sen komandanı kapitanısan, tuzir akkara. Hani çıkaylar. Özleri in tertipke sol veriler. Belki yuvunu valersiler. Viktor Trofimovich. İkinci taym uchun axir bironta bir yangi ko'rsatma bermadingiz-ku? Aha. Beraman. Arlov. Hozirlan, Melinkovni o'rniga tushasan. Bosh, yana kimda qanday savol bor? Viktor Trofimovich, vaqt bo'ldi. Hozir, hozir. Qani? Bola qalaylar, azamatlar. Dadil bo'linglar, dadil bo'linglar. Eng muhimi yigitlar, tashabbusni qo'ldan bermanglar. Raqibni shoshirib qo'yinglar, to'pni uzoq tutib turmanglar. Vaqtimiz hali yetarli. Kola, bo'shashma. Gap bunday, Slava. Men senga gapiraverib charchadim. Sen eshitishdan charchagan dursan. Endi bunday qilaylik. Sen Slava futbolni pirasan. Meni trenerlik ko'rsatmalarim senga yoqmasa kerak. Bu seni ishing. Nachora chidayman bir amallab bunga. Lekin bunaqa gaplaring komandani buzadi. Shuning uchun bunday holga befarq qarab turolmayman. Bilib qo'y, yana shunaqa gaplarni gapiradigan bo'lsang. O'zingdan ko'r. Oxirgi marta ogohlantiryapman seni. Viktor Trofimovich, biz haqiqatda qiynalib o'ynadik. Noto'g'ri ko'rsatma bergandingiz. Seni ishing emas bu. Ko'rsatmani faqat men beraman. Men, ha, seni ishing birodar o'ynash. Ko'rsatmani ijro etishga majbursan. Agarda sen yana e'tiroz bildiradigan bo'lsang, komandadan tuyog'ing shiqillatib qolishing mumkin. Tuyog'imni shiqillatmayman, odamga o'xshab chiqib ketaman. Bunaqa hazilni yoqtirmayman, fe'limi bilasan, Slava. Hazillashayotganim yo'q. Shu tariqa ajrashamiz deb aslo o'ylamagan edim. Adashgan ekanman. Bosh nega turibsan, qaqqayib seni yelkamda ko'tarib olib chiqishim kerakmi? Keragi yo'q.
осколок луны над антеннами колок, и вновь виражом начинается жизнь, и в память свою этот лунный осколок. Сценарий авторлары Вячеслав Винник, Станислав Токарев. Постановка режиссерлар Николай Малецкий, Владимир Попков. Постановка оператор Николай Журавлев. Постановка рассом Михаил Раковский. И прямо глядеть, чтоб не сбиться с дороги, чтоб компас души верный путь указал, верный путь указал. И в час неудач так неловки движения, и кажется вдруг, что ж все решено, что жизнь состоит из одних поражений, а наши победы забыты давно. Но дело мужчин пересилив тревоги. Картина директора Игорь Чаленко. Надежно держать чуть дрожащий штурвал и прямо глядеть, чтоб не сбиться. Узбекфильм киностудия дубляж кленген. Дубляжды артистлардан Якуб Ахмедов, Авзал Рафиков, Хамза Умаров, Раза Хамраев, Оман Абдразаков, Диас Рахматов, Ходжакбар Нурматов, Сабиржон Рахимжонов, Рахсвой Авазов, Мукембар Рахимова, Гульчехра Джамилова, Дилбар Исмаилова, Фарсадин Фаёзов, Бахтияр Касимов, Ильёр Насиров, Саидкамил Умаров, Максим Юсупов, Толқин Тожиев, Файзулла Ахмедов ва бошқалар қатнашган. Режиссер Ильёс Якубов. Аваз операторы Иззатулла Рахматуллаев. Тарҷимонлар Мумтоз Мухамедов, Наби Юсуфий. Мухаррир Шарафат Қошбоева. Bizni fikrimiz qiziqtirmaydimi sizni? Hamisha sizni fikringiz bilan hisoblashib kelganman. Lekin bu safar o'z bilganimcha ish tutishga majburman. Melinkov o'yindan chiqib qolgan. Balki bu og'ir botar unga, lekin na iloj. Yomon o'ynayapti. Aybini yashirish uchun mahmadonagarchilik qilyapti. Unga hech narsa yoqmaydigan bo'lib qolgan. Meni trenerlik usulim unga yoqmasmish. Aslida hamma balo yomon o'ynayotganida o'ynab bo'ldi u. O'zi ham shu fikrdami? Hech kim o'ynab bo'ldim demaydi, lekin ketadi. Hamma narsani o'z vaqtida bo'lgani yaxshi. Shuning uchun ham gapimda qattiq turaman. Bu shef ham yomon o'ynayotganmidi? Buni o'zi ketgan. Men qoldimadim. Buning siz ham mavsumni o'tkazamas. Ammo lekin Bo'shoyevni ketishiga men rozi emasman. Unda men ketaman. Sizningcha men Melinkovga ashinmaymanmi? Ashinaman. Lekin komandani taqdirichi, mana o'zi tanlang. Faqatgina qattiqqo'llik, mustahkam intizom bilan kubokni qo'lga kiritish mumkin. Shundagina chempionlik medallarini ham taqamas. Viktor Trofimovich, nima bo'lyapti o'zi? Komandada. Komandada odatdagi tarbiyaviy ish boryapti. Yigitlarning taqdiri nima bo'ladi? Bilmadim. Trenerlik ishiga o'tmoqchi edi shekilli. Kapitalina Dmitriyevna. Eshitaman, Valeriy Nikitich. Melinkov bilan Bo'shoyevni chaqirib yuboring. Valeriy Nikitich, o'rtoq Bo'shoyev bor xolos. Kim kirsin? Bo'ladi. Kel, kel el Bo'shoyev. Nikolay. Komandadan nimaga ketmoqchisan? Mana arizam, sababini yozganman. Arizangni o'qirman, o'zingdan eshitaychi.
Viktor Trofimovich bilan birga ishlamayman. Shu ham bahona bo'ldimi? Viktor Trofimovich trener emas. U dressirovkachi. Iste'dodli, lekin dressirovkachi. Bizga sirk kuchuklariga muomala qilganday muomala qiladilar. Nikolay Arkadyevich, mayli so'zini bo'lmang. Shu kuchuklar qanday qilib ko'pni qo'lga kiritganlarini gapirsan. Nihoyati bir marta yutqazganlarini sababini ham. Biz o'zimizga o'xshash komandalarnigina yutamiz. Nimaga xalqaro turnirlarda bir cho'qishdayoq chetga chiqib qolamiz? Xo'sh, nega shunaqa? Qani o'zing aytchi. Nimaga deganda ular boshqacha o'ynashadi futbolni, bosh qotirishadi, o'yinni o'ylab o'ynashadi. Biz bo'lsak aytganini qilamiz. O'ylab o'ynamaymiz faqat. Yugur, yugur. Kim tez yugursa eng yaxshi o'yinchi o'sha. Hozirgi davr futbolidan orqada qolganmiz. Qiziq, juda qiziq. Balki siz aytib berarsiz, Nikolay Arkadyevich, futbolimizni yuksak cho'qqilarga ko'tarish uslubini. Hammadan burun Viktor Trofimovich o'yinchi fikrlovchi shaxs bo'lsin. Komanda o'sha fikrlovchilardan tashkil topsin. Men ketaman, Valeriy Nikitich. Mahmadana demokoglar bilasizmi? Meni mana bu yerimga keldi. Hal qiling. Sizga, azizim Nikolay Arkadyevich, trenerlik ishida agar uni ishonib topshirishsa, omad tilamayman, chunki omad iskelishiga ko'zim yetmaydi. Xo'sh, arizangni nima qilamiz endi? Valeriy Nikitich, menga birinchiligi komandasini bering. 12-46 shassi, 8-chi platformaga. 12-46 shassi, 8-chi platformaga. 6-chi blok, 1-chi maydonchaga. Igor Nestorovich, sizni so'rashyapti. 6-chi blok, 1-chi platformaga. Siz bilan yaqindan tanishganimdan xursandman. Salom. Salom. Rostni aytganda, Vyacheslav Filipovich. Vyacheslav Filipovich, maydonda siz nima desam ekan, tag'inam yag'rinli, savlatliroq ko'rinasiz. Igor Nestorovich, sizni ham stadion tribunasida o'tirganingizni ko'rsam, bu kishi katta zavod direktori demas edim. Bu ham to'g'ri. Salom. Arizangizni o'qib chiqdim. Hamon bosh texnolog bo'limini talab qilasizmi? Ha. Shu bo'limga nega qiziqasiz? Bu borada tegishli malakangiz bormi? Umuman meni ishlab chiqarishni tashkil etish masalasi qiziqtiradi. Diplomim temasi ham shu. Menga qarang, Vyacheslav Filipovich. Balki fizkultura instruktori bo'larsiz, trenerlik qilardingiz futbol komandamizda. Oyligi ham yaxshi. Ochig'ini aytavering. Futbolchida qanaqa diplom bo'ladi-yu, undan qanday mutaxassis chiqadi demoqchisiz-da? Fikrimga tushunmadingiz, Vyacheslav Filipovich. Futbolda tajribangiz katta, injenerlikda alif bodan boshlashingizga to'g'ri keladi. Hammangiz ixtiyor o'zingizda. Arizangizga qo'l qo'yganman, bo'lim boshlig'iga kirib ayting. Bir oylik sinov muddati yetadimi? 2 hafta kifoya. Mayli, mayli. Hozircha xayr. Xayr. Salom, ishlar qalay? Yomon emas. O'zingnikichi? Ketyapman. Qayoq? Uzoqqa. Iloji bo'lmadi degin. Bo'lmadi. Balki baxtim shu yerda qolayotgandir. Qayg'urma.
İşin yaxşı olub gedədi. Yaxşı bolarmikin? İndi. Bunga ishonchim komil. Kubik egalari kubik uchun birinchi chorak final o'yini haqida reportaj boshlaymiz. Bizning futbolchilarimiz Germaniya Federativ Respublikasi komandasi bilan uchrashadilar. Sudyalar va komandalar maydonga chiqib kelishyapti. Bugungi o'yinda juda ko'p muxbirlar, kino va teleoperatorlar qatnashmoqda. Sudyalar to'pni maydon o'rtasiga qo'yishdi. O'yinchilar tomoshabinlarga ta'zim qilyaptilar. Tribunalarda joylar talash, o'z komandalarini qo'llab-quvvatlamoq uchun juda ko'p chet elliklar kelishgan. Hozir to'pni kim o'yinga kiritish hal bo'ladi? İkkala komanda oyuncuları hayajonda. Çünkü juda mas'uliyatli oyun bu. Yarın final oyunlariga qaysi komanda chiqishi shu o'yinda hal bo'ladi. Mushtar chalindi, o'yin boshlandi. Xo'sh, nimaga ega bo'ldilaring? Milinkovsiz kubok olishdi. Ikki o'yingizsiz oltin medal. Mana endi Basov nohaq edi deb ko'rchi. Bunaqa odamlar bilan ketib emas, yonida yurib olish lozim. Nega tushunmaysan, Vitaliy? Axir men Basovni o'ziga qarshi emasman, uni tutgan ishiga qarshiman. Men ana shuni isbotlashim kerak. Shuni iskara bilan isbotlamoqchimisan? Mahalliy komanda bilan? Nikolay Arkadyevich. Kechirasiz, pasportingizni bering. Hozir to'g'rilaymiz biletda, keyin oq yo'l, a? Ha, yaxshi, yaxshi. Ne kech qoldilaring? Salom Vitaliy, kechirishlanib qoldim. Salom Vitaliy. Qani oldik. Dargumon muvaffaqiyat uchun. Kechirasizlar. Nikolay Arkadyevich, samolyotga chiqish vaqti bo'ldi. Boravering, yetib olaman. Bajaramiz. Ishing nima bo'ldi? Joylashdim, ishlayapman. Xo'sh, qalay? Biror narsa deb ishlayapti hali. Oye, oye, nima? Xo'p, biz hozir. Men bilan keta olmaysanmi, Miliya? Bu to'g'rida gaplashgandik, endi bu masalaga qaytmaylik. Pastga tushib kelay, telefon qilmoqchi edim. Unda vaqtni bekorga o'tkazgan ekanmiz-da. Meli, axir yoshligimizdan shuni orzu qilardik-ku. Mana endi imkoniyat bor. Hozir salpal aqlim kirib qoldi, Kola. Nima demoqchisan? O'zingchi. Nahotki shuni tushunmasang, ertadan boshlab orzularing bir chetda qoladi-yu, boshingni oratib yutuq ketidan quvasan. Hammaga faqat yutuq kerak. Komandaga ham, boshliqlarga ham, jurnalistlarga ham, tomoshabinlarga ham, hammaga. Ashkolarni qo'lga kiritsang, ko'kka ko'tarishadi. Eksperimentchi, novator, taktik, strateg deb. Agar ashkolar qo'lga kiritmasang, ko'tarib urushadi, foydasi bo'lmaydi keyin. Nikolay Arkadyevich, iltimos bir pas tinch qo'ying. Bajaram. Miliya, axir kimdir boshlash kerak-ku. Kola, uni tinch qo'y. Men uchun, Andrey uchun. Endigina ishga joylashdi. Lena. Nima, Lena, nima? 32 yoshigacha to'p tepgani yetar. Undan 4-5 yosh kichik boshliq kandidatlikni yo'qlab olgan. Shunaqa de. Meni to'g'ri tushun. To'p kirgizib yurganlaringda kerak edinglar. Endichi? Nikolay Arkadyevich. Ha, yaxshi. Bo'pti bo'lmasa. Xayr. Andrey. Dada, sizdan ketasizmi? Andrey. İltimos sizdan yana birozgina sabr qiling. Hozir keladi, hozir keladi. Xayr, Kolamak. Xayr, Andrey. Kola. Seni yo'ling boshqa. Bir o'zingsan, etak tortaring yo'q. Tushunaman, Lena. Lekin bilib qo'y. U o'ziga o'zi qarshi chiqa olmaydi.
Faqat vaqt o'tkazdim. Xayr. Nima qilyapsizlar? Mumkin emas. Qoidani buzyapsiz. Bo'lmagan narsa yo'q. Ana kelyapti. Ana aytib kelyapti. Qoidani buzyapsiz. Qani ketdik, ketdik. Qayoqqa? Nikolay Arkadiyevich, albatta xursand bo'lasiz. Mana meni aytib dersiz. Sharoitimiz juda ham yaxshi. Bazamiz joyida. Komandamizni ko'rsangiz edi. Boshqalarcha boshqalar joyingiz rohati bo'ladi. Borib o'zingiz ko'rasiz. Siz ham achingiz. Hammasi tarqab ketishgan. Darhol butun komandani to'plash kerak. Qanday to'playsiz? Kelgusi haftadan mashqni boshlaymiz. Bu juda qiyin gap. Hozir har kim har yoqda, biri dengizda, biri tog'da, biri bog'da. Demak, telegramma yuborish kerak, shu bugunoq. Ko'p shoshqaloq bo'lmang, Nikolay Arkadiyevich. Siz bu yil albatta Yevropa kubogini yutmoqchisiz. Ammo menimcha avval komanda bilan til topishingiz kerak. Bizda har yili trener o'zgarib turadi. Hisobiga ham yetmaysan kishi. Baribir komandani to'plashingizni so'rayman. O'zingiz bilasiz, azizim. Lekin puldan anchagina kambag'almiz. O'sha yuboriladigan telegrammadan ish chiqishiga sira aqlim yetmaydi. Telegrammani o'zim yozaman. Komandani ro'yxati bormi sizda? Ro'yxat-ku, bor. Shaharda qolganlarni ham ro'yxati kerak. Topamiz. Mana o'sha ro'yxat. Sergey Viktor Vladimirovich, 43-yilda tug'ilgan, markaziy hujumchi. 33 ga kiribdi-yu, hamon hujumchi. Prokopets Stanislav Genrikhovich. Qarang-a, Genrikhovich, yarim himoyachi. 34 yoshida yugurishini ayting. Yuragan filligi ekanda. A. Poytaxt komandalarda o'ynab charchagan. Komlev Fyodor Leonidovich, o, u juda o'jar o'yinchi. Uchta trener bas kela olmagan. Xullas, ishlar shunaqa. Katta jangga mana shunaqa soldatlar bilan kirishingizga to'g'ri keladi, azizim. Siz telegramma beraylik deysiz. Kimlar uyda ekanini belgilab qo'ydim. Borib, tanishib ko'ring. Rahmat. Tanishaman. Ha, muvaffaqiyat sizga, o'rtoq Bushuyev. Chuma. Yo'q, yo'q, chamas, o'zimizni ko'lya Bushuyevku, salom og'ayni. Buni qaray, kir ichkariga. Obba seni ertalab kelgan kim ekan deb hayron bo'pman. O'lay agar. Juda xursandman yo'qlab kelganingdan. Qayoqdan kelib qolding o'zing? Yo'l-yo'lakami yo, kechirasan. U yig'ishtirilmagan edi. Xotinim bolalar bilan otiskadan qaytib kelyapti. Xursandchilik deganday sarpal ichildi. Xullas, rejimni buzib qo'ydik. Rejim buzish yaxshi emas albatta. Tushunaman. Qani, bu yoqqa o't, o't, o't. Ehtiyot bo'l, qoqilib ketma. Kechirasan, uyda qotim bo'lmasa qiyin ekan. Xo'sh, muzika. O'tir, Kolinka.
bir yumkadan otamiz de, ha? Ha? Mana. Aha, ya. Aha. Mehmonlar uchun atalgani bor. Ha, ekani ko'ryapsanmi? Sovg'a, bir sayoq keltirgan 100 yoshga kirgan qo'shiq. Ota bo'la, bo'la, salomda. Qani? Salom. Yelaplar, mayli qo'yaver. Xo'sh, uchrashganimiz uchun oldik. Ko'lya, ol. Qani? Aman bo'laylik. Ketdik. Masa. Xo'sh, qani gapirchi, ko'pga keldingmi yo? Ko'pga. Tushunmadim. Iskrada ishlagani keldim. Rostdan, ha? Ha, rostdan. Qo'y. Juda to'g'ri ish qipsan. Ochig'ini aytganda, mana bundoq yashaysan. Pichog'ing moy ustida bo'ladi. Xudo haqqi, rost aytayapman. Ko'ryapsanmi meni hayotimni? Maqtanmayman, lekin hamma narsa bor. Aytganday, men yotadigan xonani ko'rgin, yur ko'rsataman. Qaynanam zo'r garnitur to'lla bergan. Yur, yur, yur. Qalay, yoqdimi? O'sh, yana nimani ko'rsatay? Ha, vannaxonani bir ko'rdim. Devorlari ajoyib ishlangan, gullik. Yo'q, keragi yo'q, keragi yo'q. Yur, ko'la, yur. Ishonaman, ishonaman. Ha? Aha, mayli, yaxshi. Buni qara. Qanaqa konyak ichaman? Mana qaragin. O'zing menga aytchi, insonga yana nima kerak? Ha? Agar bilsang, ko'la. Meni ertaga Oliy ligaga, undan yuqorisiga ham chaqirib ko'rchi, bormayman. U yerga borsang, yashayda ishlaysan. Tim kemadoring quriguncha. Inson dunyoga bir marta keladi. Umri esa o'tib ketyapti. Shuhrat kerakmi? Shuhrat nomri qisqa. Bugun bor, seni ko'tar-ko'tar qilishadi. Ertaga ko'tarib yerga urishadi. Qani ol, borga sog' bo'l. Borga avval yangi trenerdan ruxsat olsin. Salom, Nikolay Arkadiyevich. Salom, Fyodor. Qo'y. Nahotki. Shu to'g'rimi? Qo'y. Buni ertaga umumiy majlisda aytaman. Gaplashilgan gaplar ko'p o'xshaydi. Jenya, sen profsoyuzdan haq to'lanadigan otpuska haqida gapirib bergin Nikolay Arkadiyevichga. Buni zavodimiz to'layotganini ham ayt. Haq to'lanadigan otpuska qandayligini yaxshi bilaman. Aa. Yana shuni ham bilamanki, 3 kun ilgari otpuskangiz tugagan. Juma kuni ishga chiqmasangiz prokol yozaman. Tushunarli. Xayr. Salom, Ivan. Salom, Nikolay Arkadiyevich. Kiraver. Qiyin bo'ladi senga. Qiyinlikka qiyin, oson ish qayerda bor. Unaqa demoqchi emasman. Sen bu yerga ko'p narsani o'ylab kelgansan. Ya'ni bizga yordam bermoqchisan. Xullas, hamma narsani yangidan boshlamoqchisan. Ehtimol. Sen Bushuyevsan. Hamma seni taniydi. Hozir shu yerdasan, ertaga kim bilsin qayerda. O'zing o'yla. Sen uchun jon kuydirishimiz shartmikin? Sen ketvorasan, biz qolamiz. Qo'sh, nima demoqchisan? Chakchiqibsan demoqchiman. Ha, yaxshi gaplashib oldik. Shoshmasang-chi. Menga qara, Arkadiyevich. Yur, uyga kirib gaplashaylik. Tushunolmayman, nima uchun futbolni yomon ko'rasizlar? Nega xunob bo'lasan, Nikolay Arkadiyevich? Osonmi, ham o'qish, ham ishlash, yana har kuni mashqqa qatnash. Yana har yili buni ustiga trener o'zgarib turadi. Biri yon qanotdan hujumga zo'r ber desa, ikkinchisi mudofaaga kuch ber. Yon qanotni qo'yib tur deydi. Uchinchisi bo'lsa, o'lmaysanlar, jonni ayamalaring deydi. Chet elga ta'sif qiladi. Madaniy aloqamish bu. Oqibatda ana, jonkisi netsin. Ajoyib yigit. Chet elga ta'sif qilyapti.
Zor bala ekan. Yaxshi. Yugurishini ham qara. Kech chopadiganlardan bor, lekin bunchalik emas. Bu esa xuddi yelday uchadi. Vasiliy Petrovich, xo'p deya qoling. Yo'q dedimmi? Yo'q. Kim yomon ko'radi desam, bunaqa yaxshi o'yinchini. Hali komandani qabul qilib olganing yo'q. Menga iste'dodli yoshlar zarur. Shunaqa yoshlarni tarbiyala bo'l. Menga oson bo'lgan deb o'ylaysan. Sergey Fomich, 20 minutcha o'ynaylaru bas qilinglar. Ertalab 10 da kelasizlar. Qani yur ovqatlanaylik. Ko'ra. Yaxshi qana gapirchi, ana bu Viktor Basovni ahvoli qaray. Muhim ishim bor, o'tkazib yora qoling. Nega tushunmaysiz, maxsus mehmonlar o'tiribdi. Odam shunaqa qaysi qildi, bari. Vasiliy Petrovich, meni kechiring. Bir sekundga vaqtingizni olaman. Sen ya, keyin. Nikolay aka, siz eshiting, iltimos, ko'p vaqtingizni olmayman. Axir, men uchun bu juda muhim masala. Xo'sh, nima gap ekan? Yana masxara ovoz deymi? Nikolay aka, mana shu qog'ozga istagan raqamingizni yozing. Faqat 4 sonli. Faqat 4 sonli. Seni yana siqirganligimi? Vasiliy Petrovich, o'tinaman. Oldin meni ko'zimga qara, iltimos. Yaxshi. Bo'ldi, endi yozing. Nima uchun? Yozing, iltimos. Shu raqamlarni o'zingiz yozganingizga ishonasizmi? Ko'rdingiz-ku, axir. Kechirasiz, fikrimni to'g'ri tushuntira olmadim. Siz o'zingiz shu raqamlarni o'z ixtiyoringiz bilan yozdingizmi? Albatta. Unda mana qaranglar. O, biz qirganing. Mana endi tushundingizmi? Sizning miyangizga ta'sir qildim. Bu bilan nima demoqchisiz? Men bilasizmi? Futbol komandasida vrachlik qilmoqchiman. Mendaqa doktor sizga albatta kerak. Sizga mendaqa o'l desa o'ladigan, til desa tiriladigan doktor juda zarur. Men bilan kam bo'lmaysiz, Nikolay Arkadyevich. Menga tajribali travmatolog. Ham terapevt, kardiolog, lekin gipnozchi emas. Xuddi men kerak ekanman sizga. Hammasini uddalayman. Bilasizmi, men tez yordamda ishlayman. Buning ustiga ancha yillardan beri psixologiya bilan shug'ullanaman. Biomexanika bilan. Bularning hammasi futbol uchun juda ham zarur. Nikolay Arkadyevich. Xo'p deng. Meni o'zingiz zarar qilmaysiz. Bas qilma saravozingni. Voy, xudoim, nega bular tushunmaydi-ya? Braziliyaliklar futbolda kosmik meditsina yutuqdan foydalanishyapti. Ular Houston markazida o'rganishgan. Bu haqda o'qiganmisiz? Ana ko'rdingizmi? O'qimagansiz. Men o'qiganman. Qo'ysan-chi o'z holiga bu bechorani. O'tir biz bilan bir rumkadan ich. Ichamish. Afsus, shuncha kuyib pishganlarim bekorga ketdi-ya. Chemadaning qoldi. Ichish mumkin emas sizga, Vasiliy Petrovich. Buyragingiz kasal. Ko'rdingmi? Ha, qiziq yigit ekan. Vinti yetishmaydi. Ba'zan shunaqasi ham yaxshi. Xotirjam bir gaplashsam bo'lar ekan. Hali ko'p gaplashasan, u seni topadi. Xotirjam bo'l. Vasiliy Petrovich, ana u yigit masalasi nima bo'ladi? Oh!
Salam. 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 Vanyusha. Salam. Ko'radigan kun bor ekan o'zini. O'tir. Xo'sh, keyin nima bo'ldi? Xullas, har kungiday plyajga jo'naldi. Suv rohati jon. Bir sho'ng'ib chiqdim-u, qirg'oqqa cho'zildim. Shu vaqt xo'jayinimizning bolasi telegramma ko'tarib kelib qoldi. Unda deng, darhol yetib keling deyilgan. Xotin zotini bilasiz, darrov ko'z yosh qildi. Men aeroportga chaqirdim. Qani bo'linglar, zalga kiringlar, boshlaymiz. Ha, hovli qilib uchib kelsam nima ekan deng? Yangi trener keldi, deyishdi. Nima men yangi trener ko'rmayapmanmi? Agar 3 kun ichida dush ishlamasa, mashg'ulotni boshlamayman. Nikolay Arkadyevich, biz yosh bolalar emasmiz, yaxshi emas. Rahbarlar kelishgan, arzimagan narsaga tabbi xiriqmaylik. Leopold Grigoryevich, keling yaxshilab kelishib olaylik. Endi bundan buyon komandani mashg'uloti uchun arzimagan narsa bo'lmaydi. Qara, menga ham olchiptasan. Yigitlar, yangi trenerimiz chakki emas, shekilli, ha? Uni qanaqa ekanligini bilsangiz-da. Men tashlabdi. Nimaga bo'ladi? Bas bilan kelisha olmaydi. Zo'r. Qara, menga ham. Haqiqatan bolalar formamiz zo'r. Ha, ancha ishiga pisho ko'rinadi. Bu ham yoqmadimi? Bilsang agar u ayni muddao. Vanyusha, ayni muddao deganing ixtisos emas. Yaxshi o'yinchidan yaxshi trener chiqavermaydi. Boshlaymiz. Tezroq, tezroq yigitlar. Vaznyok qanqayman. To'pni tutib ol, qaytar. Ana ratib yigitlar. Pasroqqa, pasroqqa. Yaxshi, yaxshi yigitlar, yaxshi. Yaxshi, boshimdan, boshdan, boshdan. Qani yigitlar, chorting. Yetishib, yetishib. To'xtanglar. Tomir urishlarini sanaylar. Boshlang. Men tomiringizni tekshirib ko'ring dedim. Bera kelinglar. Tomirni normal urish qancha bo'ladi? Gap mundi. Kelgusi mashqacha tomirni qancha urishni bilib kelmagan kishi mashqqa qatnashmaydi. Bo'ldi. Mashq tamam. Siz xafa bo'lmang, Nikolay Arkadyevich. Bu narsalarning xavfli joyi yo'q. O'zingizni mashg'ulotda qanday tutganingiz menga yoqib tushdi. Gapimga ishonavering. Sizdagi bo'lgan demokratizm haliga hozirgi zamon futbolga juda mos tushadi. Lekin mashq mazmuniga kelsak, ularni hayotda qiynavoryapsiz. Butunlay tartibga tushmagan. Hozirgi men aytayotgan gaplarning hammasi haliki shunchaki mayda-chuyda kamchiliklar. Unda nima qil demoqchisiz? Shuni aytmoqchimanki, hozir. Masalan, futbolchilarning tezligini oshirmoqchisiz. Buning uchun qisqa-qisqa marralarga tez surat bilan choptirib bilmoq lozim. Shu surat bilan bir mashqda qancha marra chopib o'tsin. Shunaqangi marralardan nechtasini oraliq qancha bo'lsin? Axir buni bilmaysiz-ku. Menimcha, har bir futbolchining imkoniyatiga qarab o'ziga yarasha rejim belgilash darkor. Axir siz ham ularni yaxshi bilmaysiz-ku. Muloqotda bo'lganingiz yo'q. Meni kechirasiz-ku, hamma narsani o'z qarichingiz bilan o'lchayapsiz. Menimcha, bu ishingizdan biron bir foyda chiqishi amri mahol. Xo'sh, nimani taklif qilasiz? Taklifim shuki. Mana, mashq borasida ba'zi mulohazalarim. Mana bu kerakli kitoblar. Bu yerda esa o'yinchilarning jismoniy imkoniyatlari yozilgan. Nikolay Arkadyevich, azizim, hammamiz ham o'rganishimiz kerak. Siz ham, komanda ham, men ham. Simon Ivanovich, menga shuni aytingchi. Men futbol tushira olmayman, bu meni kasbim. Siz nimaga boshingizni qotirasiz? Siz o'yinni tribunada o'tirgan odamlarchalik faraz qila olmaysiz. Sizlardan ko'ra bizga ko'proq kerak futbol. Aytalik o'yinchi golni uralmay qoldi. O'zingiz o'ylab ko'ring, o'sha paytda o'yinchi ne holga tushadi? Fug'onib alaka chiqqan yuzlab odamlarcha dod deb yuborishadi. Sal vaqt o'tmay to'p darvozaga kirib turibdi. Shunda desangiz, hamma xursand, o'yinchilar ham, tomoshabinlar ham. Futbol degani juda katta tantana.
u kishilarni birlashtiradi. Arlov jarima maydoniga intilmoqda. Xavfli holat, ammo himoyachi Arlovdan chalg'itib to'pni olib ketdi. To'p markazida Savchenko to'p oldida. Eh, Savchenko to'pni to'g'ri darvozabonga urib o'tiribdi ya. Darvozabonga ya. Shunday qulay vaziyatni qo'ldan boy berib o'tiribdi. Xralov to'pni egallab oldinga Arlov uzatdi. Arlov chap qanot bo'ylab intilmoqda. Oldinga jarima maydonchasiga kirib keldi. Himoyachini aldab o'tdim. Sarf bilan to'pni tepdi. Gol! To'p darvozada. Juda chiroyli gol. Hisob ochildi. 1-0. Futbolchilarimiz oldinda. Maydonda, tribunalarda qanday shodiyonalik ko'rsangiz edi. Fyodor Komlev endi bu yerda yashamaydi. Bilaman. Menga u emas. Aslida siz keraksiz. Men? Axir siz uni xotinisiz-ku. Xotin edim. Xuddi shuning uchun ham siz bilan gaplashay deb keldim. Fyodorni men yangi trener bo'laman. Marhamat kiring. Rahmat. Nega kelganingizni, Nikolay? Arkadiyevich. Arkadiyevich, fahmlab turibman. Shu kunlardagi Fyodorni holatini siz futbolchilar rejimi buzilganda deb o'ylaysiz. Sizningcha u diqqatligidan shunday qilyapti. Ya'ni uni bu holatdan xotin kishini shirin so'zi qutqaratib kelgansiz. Shundaymi? Bu yoq ham bor. Yo'q, shuning uchun kelgansiz. Bizning mojaramizda ayb faqat Fyodorda. U oldin Oliy Ligada o'ynar edi. O'sha paytda yiqilib lat edi, keyin berga kelib qoldik. Shundan boshlandi falokat. Institutni tashladi. O'ynab olay 1 yil sabr qildi dedi. 4 yildirki hali ham o'ynab bo'lmaydi. Bor bilimini unutdi. Hammasi futbol sabab. Bunga faqat futbol sabab deb o'ylaysizmi? To'g'ri qildim. Bo'lmasa nima sabab? Yaqin o'rtada uni ko'rganingiz yo'q. Bilaman, shuhrat hammaga yoqadi. Lekin restoranda orkestr bilan shodiyona kutib olishlar u. 10-15 ta qiz uni o'rtaga olib, uygacha kuzatib qo'yishlardan o'zini yo'qotib qo'ydi. Uyalganingdan nomuslarga o'lib ketasan kishi. Gapingizga tushunyapman. Lekin Olga ayb futbolda emas. Unda nimada? Qaytam. Balki sizdadir. Sizdan iltimos qilaman. Iltimos qilaman. Ishonsam bo'ladimi? Ha? O'yog'i sizning ishingiz. Qayerdan topsangiz o'sha yerda toping. Gap shu. Buni qarang, Nikolay Arkadiyevich. Bu korchalonlar bizga butsa o'rniga kankeli botinki berishmoqchi. Yo'q. O'zingiz eshitdingiz nima deb javob berganimni. Dush ishlayaptimi? Ishlaydi, Nikolay Arkadiyevich. Truba topdik. Kerakli boshqa narsalar. Santexnik yo'q. Qarang endi buni. Santexnikni kunduzi chiroy yoqib topib bo'lmaydi-ya. Namuncha kamayib ketgan bular. Ha, ertaga keladi santexnik. Lekin pulni qayerdan olaman? Uni og'zim oylashgan. Tezroq yigitlar, tezroq, tezroq. Yaxshi. Olg'a. Olg'a yigitlar. Yaxshi. Xo'sh, yigitlar. Charchadilar deymi? Hech qisi yo'q. Jenya, Jenya. Bo'shashma. Qani. Yana bir marta qaytar. Tezroq, yigitlar, tezroq, tezroq. Yaxshi. Endi bir oyoqda yuguramiz. Qani ketdik. Ya, bo'ldi-da, Nikolay Arkadiyevich. Odamni tingasi qurib ketdi-ku. Men darvozabonman, lukilaver shart emas. Shtangadan shtangagacha ulguraman. Ulguraman degin? Qani darvozaga turchi. Yaxshi. Shuna, shuna. Shuna.
Sekir, sekir rahat orta treni. Akar, burada ne gemasta? Sen bu sen, ulgraman deysen. Şunday kılıp maşkını üç baskıçta ot kazamız. Takralayımız mı? Vani, kana sen cevap verici. Gapir, Vanya. Gapir olmayman, Nikolay Arkadiyevich. Urganmaganman. Komandadan qayda yubora qol. Hayronman, bu oliy matematikani bizga nima keragi bor ekan. Sen xafa bo'lmaginu, Vanya. Biz axir kallani ishlatmay ko'r-ko'rona to'p tepaverganimiz bilan hech ish chiqmaydi. Ha, Vanya, olma payvand qilish emas bu. Fyodor. Fyodor. Menga qara, Fyodor. Ha. Sen bilan anchadan beri gaplashmoqchi edim. Sen nima sababdan institutni tashlading? Tashlaganim yo'q. Akademiya tugab qolganman. To'pni tech qo'ysang-chi. Nima, 4 yildan beri ya? 4 yildan beri. Kif Fyodor, sixtidan gaplashaylik. Bemalol. Agar senga yordamim kerak bo'lsa, tushunmayman, axir o'qishimni mashq qilma aloqasi bor. Nima, siz menga mehribonchilik qilmoqchimisiz? Avvalo bo'lmang. Fyodor. 5-6 yil o'tgandan keyin hammamiz ham kuchdan qolamiz. Keyin pushaymon yesan-u, foydasi bo'lmaydi. Ha, darvoqa, bu to'g'rida o'lgan fikrini bilmoqchi bo'lsa. Darvoqa, meni shaxsiy hayotimga yaxshi aralashmang. Keyingi pushaymonni o'lgani tinch qo'ying. Sizga gol urishim kerakmi? Gol bo'lsa yuraman. Qolgani meni ishim. Agar yana sto o'qimaydigan bo'lsang, unda seni komandadan haydash masalasini qo'yaman. Katta ketmay, Nikolay Arkadiyevich. Yana boshqa trener keladi-da, akadem otpiskadagilarni chaqirib olish kerak, bir amala yutish kerak, deb qolmasin tag'im. Yo, demaydi. Ha? Keyin rahmat deysan. Sizning hisobingiz asosan to'g'ri, lekin unda psixologik faktor nazarga olinmagan. Simon Ivanovich, biz o'zimizni ishimiz qolib, ortiqcha narsalarga berilib ketmadikmi? Ya'ni, psixologiya va hokazolar, axir bular bizdan ancha uzoq. Nikolay Arkadiyevich, tushuning, siz adashyapsiz. Bu narsalar aynan bizning ishimiz uchun zarur. To'g'ri, to'g'ri, darrov natijasi ko'zga ko'rina qolmaydi, lekin oqibatda foydasi katta. Mana masalan, siz Fyodorni o'yinga qiziqtirmoqchi bo'lasiz. Juda soz. U bo'lsa faqat o'lgani o'ylaydi. Mana sizga psixologiya. Azizim Semyon Ivanovich, menimcha siz bilan bizning oldimizda bulardan ham muhimroq ishlar turibdi. Hozir ko'rasiz. Uzmedia.tv O'zbekistondagi birinchi raqamli media portal. Do'sh ham sizga taalluqli. Mana sizga psixologiya. Ha. Tezroq, tezroq Semyon Ivanovich. Inga, salom. Salom.
Yangi yil muborak. O'zingni ham tabriklayman. Ishlab qalay. Durust ishlayapmiz. O'zingizchi? Uncha emas. Nega? Yo'l bo'lsin. Zborga. Hozir, hozir sen meni vanch. Do'stlarimdan yordam so'ragan ketyapman. Kuzatuvchilar vagondan tushsin. Hasratlasha olmadiganman. Hasratni qo'y. Mana ko'rasan, ishing yurishib ketadi. Men bunga ishonaman. Biroz sabr qil. Albatta, yangi yilda ishlaring yaxshi bo'ladi. Rahmat. Menga ishonaver. Seni juda ham ko'p o'ylayman. Nikolay Arkadyevich. Senga ishonaman. Xayr. Xayr. Qalay, yoqdimi yangi injener? Menimcha yaxshi mutaxassis. Ha, mulohazasida ma'no bor. Xayr. Qiziq, juda qiziq. Mayli. Kolka. Kechirasizlar. Salom. Salom. Qanday shamol uchirdi? Seni ko'rgani keldik. Tanishlar, bu kishi bizning vrachimiz. Salom. Milenkov. Milenkov, juda xursandman. Xo'sh, nima qildik? Biznikiga boramiz. Bo'pti, qani ketdik. Meni kechirasizlar. Albatta huzuringizga kiraman, birinchi kuni yo'q. Yangi yilni yaxshi o'tkazing. Xayr. Qo'yni oyog'i. Valyusha, Valyusha, bolalaring bormi? Bor. Nechta? Ikkita. Oyoq, oyoq, ikkita. Barchaga yozinglaymi? Ha, ha. Xaladis uchun. Bilasanmi, hamma futbolchini ko'proq mashq qildirishni o'ylaydi. Ammo uni quvvatini tiklash hech kimning xayoliga kelmaydi. Biz shu masala ustida bosh qotiryapmiz. Qancha tez bo'lsa, shuncha yaxshi bo'ladi. Mana grafik, futbolchini mashqacha bo'lgan holati, mashqdan keyingi holati. Ana shunga o'xshash narsalar. Bilasizmi, lekin bizga maxsus asboblar kerak. Mashq siklari haqida hech narsa eshitganlaring yo'qmi? Slavik. Slava. Tushuna olmadim, yozingmi yo'qmi? Mash, albatta yozasan, bitta. Usra ishdan bo'shamaydi. Shu bugun yangi yil arafasida ham band. Slavik, bilib qo'y, bunaqada xotiningga arz qilaman. Masha, bilasanmi, seni nima uchun yaxshi ko'raman? Bilaman. Oh, ko'ngilligim uchun. Topding. Yigitlar, bu yerda gaplasha olmaymiz. Darvoqa yangi yil menikida kutasizlar. Ha? Ha? Juda soz. Unda yuringlar. Yo'l-yo'lakay gaplashib ketamiz. Nihoyat shu haftalik bloklardan biz oylik sikllar chiqaramiz. Keyin o'sha oy oxirida nimaga erishganimizni oldindan belgilab olamiz. Demak, biz ham unda mash jarayonini oldindan belgilab olishimiz mumkin ekan. Bo'lmasam-chi? Eshindimi? Ey mas'ul xalqaro uchrashuvlarimiz. O'sha paytdagi psixologik yo'llanmalar, popsalar yo yalinishlar. Shundan so'ng maydonga chiqqanda tizzalarimiz qaltirardi. Hech nimaga qaramay ko'zni chirtmoq olib olg'a yugurardik. Lekin baribir hamma o'z bilgan o'yinini ham unutib qo'yardi. Mana kelasi oy masalan 19-sentyabrda juda mas'uliyatli xalqaro o'yin bo'ladi deylik. Bu to'g'ri o'yinchilarga aytilmaydi. Ularga popsa ham qilinmaydi, tinchitilmaydi ham. Faqat haliga aytgan blok va sikllarga asoslanib, har bir o'yinchining o'z imkoniyatlariga qarab, ularga yondoshib mashq olib boriladi. Natijada komanda o'yinni yutib chiqadi. Keyin bir nechta mas'uliyati kamroq o'yinda bo'ladi. Bu to'g'ri ham o'yinchilarga aytilmaydi, kuchingizni saqlanglar deyilmaydi. Avvalgi prinsipda mashq davom ettirilaveradi. Ammo o'yin vaqtida o'yinchilar uncha kuch sarf qilishmaydi. To'g'ri. Bu bilan biz mavsumda to'g'ri taqsimlashga erishamiz kuchlarni. O'rni kelganda botmonlab emas, misqonlab kuch sarflanadi. Kerakli paytga eng mas'uliyatli o'yin uchun kuch saqlab qolinadi. Birinchi taym nihoyasiga yetyapti. Hisob hali-hali o'sha. Bizning futbolchilarimiz foydasiga 1-0. Hozir ular yana hujumga o'tishdi. To'p ganchardi. U to'pni jarima maydoniga uzatdi. To'p tepildi. Darvozabon to'pni tutib oldi. G'arbiy Germaniyaliklar shoshilyapti. Dikis to'pni Mitsilga berdi. U kalla qilib orqaga Fegelbek uzatdi. Fegelbek katta tezlik bilan darvoza tomon intilyapti. U himoyachini alda o'tib Mitsilga to'pni uzatdi. Himoyachi yiqildi. Oh, xavfli holat. Salom, Olga. Oy, salom. Ahvollar yaxshimi? Rahmat. Anchadan beri sizlarnikiga kirmoqchi edim. Shoshilmayapsizmi? Yo'q. Unda birga ketamiz. Yaxshi.
Men sizden o'sha kuni so'ramoqchi edim. Tushunaman. Odam o'zini biron kattaroq maqsad uchun qurbon qilishi mumkin. Ammo arzimagan narsalarga ovora bo'lish kerakmi? Lekin Olga, shu arzimagan narsa ming-ming tomoshabinga shodlik bag'ishlasa-chi? Olga, ishonasizmi, Fyodor juda iste'dodli yigit. Futbolda albatta. Men iste'dod masalasiga boshqacharoq qarayman. Siz Fyodorni maydonda hech ko'rganmisiz? Qachonlardir ko'rganman. Xo'sh, qalay, o'yin yoqarmidi? Esimda yo'q. Esimda qolgani yengil, bam solib boladay tez yugurardi. Bolaga o'xshab deb to'g'ri aytdingiz. Ha, bolalikda hamma narsa oson. Ota-onang turli rangdagi rezinka to'p olib kelishadi. Bir ikkita g'ishtdan darvoza yasaysan, o'tib yurasan. Har bir tepganingda yayrab ketasan. Bir kun qarabsanki, o'ynamay tura olmaysan. Hatto 40 ga kirib qolganingda ham xuddi o'sha bolalikdagidek to'p tepging kelaveradi. Biz chopamiz, tepamiz, yutqizib qo'ysang alam qiladi. Ammo lekin siz tomoshabinlarga 90 minut bo'lsa ham yoshligingizni qaytaramiz. Yomonmi? Adashmadim? Ola, ertaga bizda birinchi o'yin. Bilaman. Muvaffaqiyat tilayman. Rahmat. Marhamat. Rahmat. Nimaga hamma shumshayib o'tiribsanlar? Birinchi marta emas-ku? Gap unda emas. Bekorga yutkazdik. Shunga ham tashvishmi? Bultur chorak finaldan chiqib ketuvdik. Bu yil ham shunaqa bo'ldi. Nima bo'pti? Miliya bo'lganda nazariy tanozul yo'q degan bo'lardi. Siljish ham albatta. Siljish nima qiladi bizda? Faqat eshitilgan gaping bo'l, tezroq yugur, hushyor bo'l deb tepangda o'dag'aylab tursa. Sen pecha gol urishga shaytu. Sen esa Vasya, bunday odatingni tashlamasang bo'lmaydi. Yana g'ibatmi? Kapitanni haydab sol shundaymi? Tillaring borgan sayin bir ravib ketyaptimi? Gaplashib oladigan vaqt kelmadimikin? Men hal qilaman nima qilishni. Viktor Trofimovich, komandant taqdiri birgina sizga bog'liq emas. Qachongacha yolg'iz o'zingiz hal qilasiz? Biz bilan ham hisoblashish kerak. Shunaqa mahali. Qani gapir-chi, gapir. Bu narsa gapiring. Sen ham gapir. Nega indamaysan? Qo'rqasanmi? Qo'rqaman. Gapirganni haydashga tushasiz. Lekin hammani o'ynagisi keladi. Nega haydar ekanman? Esingdami, mashqqa g'irtmas holda emaylab kelganing, o'shanda seni haydaganim yo'q edi-ku? To'ydan kelgandim-da. To'ydan nima seni ko'rsatgan hunaringchi? Pravayni gaydan olib berganimchi? Xotirangiz zo'ru? Aha, xotiramdan shikoyatim yo'q. Bilib qo'ylaring hammasini. Bilaman. Hatto kimi qaysi cho'ntagida sigareta borligini ham. Seni pijayimi? Meniki. To'g'ri. Mana u nima? Hurmatli yo'lovchilar, samolyotimiz hozir qo'nadi. Iltimos joylaringizga o'tirib, kamarni bog'langlar. Bilar ekanmanmi? Gapni kalta qillaring. Siz bu o'yinda klubimizni obro'yligini emas, vatan futboli sha'nini himoya qildingiz. Men yutqazganingiz uchun tashvish qilayotganim yo'q. Kelgusini o'ylayapman. Agar esingizdan chiqmagan bo'lsa, shu yerda o'tirib tartib, tarbiya haqida og'iz ko'pirtirib gapirgan edingiz. Men hurmatli Viktor Trofimovich, kun sayin ishonch hosil qilyapmanki, o'sha tartibdan ham, tarbiyadan ham hech qanday asar yo'q. O'yinda yutib chiqsak, indamaysan. Bu tabiiy. Nimagaki g'olibni tili uzun, mag'lubni boshi egik. Bunga o'rganib qolganmiz. Sizni ko'radigan birdan bir tadbiringiz trenerni o'zgartirish. O'zgartira qol. Bir eslab ko'r urushdan keyingi yildagi futbolni.
Trener uyağda tursun, tüzüyrak. Oyunçiyem yok da agar bilsen. Ha. Futbolunu şuhretini koşa koyda sanğıp yürgen, oşa vaxtdagi yetim balları kotara bergen. Ular galabanı arzu kılışken. Vatna adamları bir işini başladı mı? Barlığı bilen şu işke şongıp getarıdı. Ozuna aya oturmazdı, canını cabbarga berardı, bildin mi? Hazırgilerin işi yarımta. Kimiyem yarımta, yürüstürüşüyem, hatta maydanda oynayayım. Men işini bütününü yaxşı koraman. Futbol içindik kasbi yürüyüş mü? 90 minut yürüyüşke majbur. Himayede tur dediğimi ozunu oldırı varsın maydanda. Buna kadarını yutup kor ki. Bana ularını sportçı dese boladı. Buna kadarga can fıda akılışke tayyar bana. Ular bakı vat. Iraldadı. Oz trenerlerge ozlarge şangende işanışadı. Hazırgılar bu sasmanda. Olufta gerçiliği kim keçeyden boşaşmaydı. Oyunu öyle şarmadı. Buna kakıl, buna kakıl. Psikologes yakıra muamele kıl. Formanı bopla. Gayratka kırgız için stresi doping ber. Komanda üçün birden bir doping trener. Trener. Bildin mi trener? Kogalları avantürist mi safsata vazlik? Futbol bu oyan. İlmi iş için temeyemez. Jeni sen doğru zırı turasın. Kvadratta oynaydı galler. Menikov, Bispalov, Gançarov, Semyonov. Stavitski, Komlev, Volodya Zvezdichkin men bilan oynaydı. Besara bilan Vaznyuk darvozaga to'p urishga harakat qilishadi. Gap bunday. Bugungi o'yinni qanaqaligini sizlarga tushuntirib o'tirishni hojati yo'q. Biz uchun bu juda ham ahamiyatli o'yin. Nima bo'lmasin yutishimiz kerak. Qalay, bugungi mashq sizga yoqdimi, Semyonovich? Yaxshi, yaxshi. Aytganda Nikolay Arkadyevich, bugun Fedya Komlevni qanday o'ynaganini fahmladingizmi? U juda jonbozlik ko'rsatdi. Ha, siz juda ziyraksiz, azizim doktor Gosling. Ha, Fyodor Asadil o'ynayapti ilgaridagidek. Ana, siz bo'lsangiz qarshi chiqdingiz. Psixologiya, psixologiya deb. Mana natijasi. Nikolay Arkadyevich. O, sizni telefonga chaqirishyapti. Kim? Eshitmadim, Milenmi, Valenmi, yaxshi tushunmadim. Milenkovdir? Ha. Leopold Grigoryevich, kutmagandim sizdan. Milenkov! Bu familiyani umrbod eslab qoling. Bajaramiz. Xo'sh, Vanya, qo'rqmayapsanmi? Nega qo'rqay? Har doimgi o'yin. Lekin suyak sindiruvchilar bilan hayronman, nima bo'larkan. Ha, yaxshi, bolani oldiga bor. Xo'p, men ketdim. Ooo, salam azizim Nikolay. Salam alik, salam. Qancha bo'ldi ya, ko'rishmaganimizga. O'tir. Rahmat. O'tir azizim. Xo'sh, bizga qanday surpriz tayyorlab qo'ydingiz? Alik. Bu o'yinni men uchun nimaligini bilasanmi? Nega bilmas ekanman, Kolya? Bilaman albatta. Bor kuchimni sarfladim desam bo'ladi. Yigitlar ham menga ishonishdi. Buning uchun nimalar qilganimni aytib bera olmayman, lekin yigitlar menga ishonishdi. Ishonchni bir daqiqada yo'qotish mumkin. Menga yordam qil. Do'st sifatida. Ammo lekin sendan buni kutmovdim. Yo'q, Alek, gapimni tushunmading. Men ablah emasman, yo'q. Iltimosim shuki, qattiq qo'l bo'l. Qo'pollik qilganlarni jazola. Seni meni mayib qilganlari esingdami? O'yinda xolis xizmat qil. Yigitlar o'z hunarini ko'rsata bilsin. Ana endi o'zingga kelding. Rahmat, Alek. Rahmating nimasi? Nimaga hayajonlanasan? Yuragingni ehtiyot qil. Buvam rosa 120 ga kirdi. Yuragi hali baquvvat. Ammo futbol o'ynamagan sira. Bechora. Hech eslay olasan men o'ynaganimni? Yo'q.
Seni amaldor sifatida bilaman. Faqat kresloda o'tirasan. Karyerada yaralanganimdan keyin kresloda o'tirishga to'g'ri keldi. Seni eslayman. Rostana. Zo'r o'yinchi bo'lgansan. O'z vaqtda o'ynagandim. Chapayev otda chapganday. Hatto taxassus qilishardi. Vaqtlar o'tdi ketdi. Bolalardan ham shuni talab qildim keyin. Endi bo'lsa, yo charchaldi, yo vaqt o'zgardimi? Balki odamlar o'zgargandir, har qalay qiynalayapman, Valeriy. Kim qo'ymoqchisan o'rnimga? Ha, endi mo'ljal bor. Qalandarovni bo'lsa maslahat bermayman. To'g'ri, u yaxshi nazariyachi, yana futbol to'g'risida kitoblar yozadi. Amalda esa juda xom. Yaxshi bandarcha o'ynay ol. Iskra haqida nima deysan? Viktor, menda bir taklif bor. Metalluk darvozada. Mennikov darvoza oldiga yaqinlashdi, tepdi, yana bosh bilan urdi. Metalluk darvozaboni yaxshi o'ynayapti. Iskra futbolchilari yutib turgan bo'lsalar-da, hujumni bo'shatmayaptilar. Bu yaxshi fazilat. To'pni bo'shlik ilib ketdi. Jarima maydonchasiga Bespalov uzatdi. Ajoyib o'yin, to'p ko'milibdi. Darvozabon to'pni mohirlik bilan egalladi. Slava, Andrey kim bo'ldi? Bir pas 5 metr xos tomon bo'ladi. Mennikov to'pni ko'milib uzatdi. Zarb bilan tepdi ko'milib. Gol! Qanday chiroyli gol! O'yin tugashiga sanoqli daqiqalar qoldi. Endi Iskrani yutishiga shubha yo'q. Shunday qilib Nikolay Bushi boshchiligidagi komanda kelgusi mavsumda Oliy Ligada o'ynaydi. Ana, qushday ham chalindi. O'yinchilar bir-birlarini quchoqlab tabriklashmoqda. Futbolda omad degan gap bor, ammo Iskrachilarning bugungi yutug'i ularning yuksak mahoratidan dalolat beradi. Xo'sh, yana kim gapiradi? So'zlovchilar yo'qmi? Bo'lmasa ovoz qo'yaman. Valeriy Dmitriyevich, menga ketishga ruxsat etsangiz. Bu bilan nima demoqchisiz? Shunday demoqchimanki, hozir bu yerda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan ishni shohida bo'lmoqchi emasman. O'rtoqlar, kimni kimga almashtirmoqchisiz? Shunday ajoyib, tajribali kishini, strategni haydab, yosh bolani qo'ymoqchisiz? O'z sizlarga nima qildi Basov? Nima yomonlik qildi? O'rtoqlar, menga tushuntirib beringlar, aybi nima uni? Aybi yo'q uni, Ivan. Lekin bor. Vaqt o'zgaryapti. Lekin u o'sha qotib qolgan. O'zingni xabaring bor-ku komandadagi ahvoldan. Toqat qolmadi hech kimni ishlashga u bilan. Voy bo'y, bularni noziligi. Toqatlari qolmaganimish. Ko'ramiz hali o'sha Bushoyevingiz ha deganda yutqazib tursa, bunga kim toqat qilar ekan? O'shanda gaplashamiz sizlar bilan. Menga aytinglar-chi, nima hikmat topdinglar o'sha Iskradan? Xo'sh, kimni yutgan o'zi u? Birinchi ligada kimni? Menimcha uni gaplarida jon bor. Nikolay Ivanovich, nahot masalaga tushunmasangiz. Ko'z o'ngimizda yangi futbol tug'ilyapti. Yangi tipdagi trener kerak. Mana gap qayoqda. Ha, tushuningda. Shundaymi? O'sha vaqtda bir chekadan yutqaza boshlasak, nega iljayasiz? Azizim, iljaymang. Xalqqa yangi tipdagi trener yetkazyapmiz deb o'shanda tushuntirarsiz. Yana, yaxshi o'rtoqlar, ovozga qo'yinglar, bemalol qo'yaveringlar, men ketaman. Valeriy Nikitich, meni ma'zur tutasiz. Hamma gapni aytdim sizlarga. Endi bu yog'ni o'zlaring hal qilinglar. Ha. Rosa harakat qildik. Xotin uydan haydab yuborishga sal qoldi. Agar biz yo'lda turib olsak, haqiqatdan qolarmidiz? Qolaman. Qo'ysang-chi, Fyodor. Arkadiyich, bizni qo'yaver. Qolishga qop qo'yib, keyin bir umr afsuslanib yurma. Omadki endi ushlab qola olmadim dedi. Xijolat bo'lma, Arkadiyich.
bizde ishonch to'ldirding. Shunga ham rahmat. Shuncha xizmat qilding. Hali bizni ham bitta-bittadan chaqirib olib qo'yishadimi? O'zing birinchi bo'lib chaqirarsan? Ha, chaqiraman. Meni chaqirmay qo'ya qol. Shu yerda tug'ilib o'sdim, keta olmayman. Men borardim. Fyodor, senchi. O'tir, Nikolay Arkadiyevich. Fyodor hozir kelib qoladi. Oliya. Rostini aytsam, siz bilan xayrlashgani keldim. Ketyapman. Eshitdim. Oliya. Fyodor menga juda ham kerak. İltimas. Uni tinch qo'ying. Nikolay Arkadiyevich. Siz sababchi bo'lib endi til topishdik. Buning uchun sizga rahmat. Iltimos, gapirmang unga. Ko'ndirishga juda ham ustasiz. Balki nohaqdirman. Mayli. Ammo sizni yurug'ingiz boshqa, yolg'izsiz. Ha, Oliya. Menga haqiqatan ham juda ham oson. Hech kimim yo'q. Hammayli xayr. Nikolay Arkadiyevich. Ketyapsizmi? Ketyapman. Nikolay Arkadiyevich. Meni ham bir gap keting. Bajaramiz, Leopold Grigorich. Koli. Salom. Salom. Ishlar qalay? Durust. O'zingizchi? Bilmadim. O'zingiz rozi bo'ldingmi? Ha, rozi bo'ldim. Nimaga so'ramaysan, kelishingni qayerdan bilganimni? Seni ko'rganimdan juda xursandman. Kelganing yaxshi bo'ldi. Ketdik. To'g'ri, futbolchilar maydonda ko'p narsani o'zlar hal etishlari kerak. Ammo biz ko'rqorona yugurishdan voz kechib, malakani oshirishimiz zarur. Shoshma, shoshma. Mana siz deyapsan, o'sha biz deganing kim bo'ldi? Nega meni bu yerga olib kelding? Nafas ol, Milya. Toza havodan nafas ol. Qara atrofni qadar go'zal. Tushuntiribroq gapir, nima demoqchisan o'zi? Meni kel birga ishlaylik. Yo'q. Iloji yo'q. Nahotki rad etsang. Qat'iyan. Bu bema'ni ish deb ko'p vaqtimiz zoyi ketdi. Bema'ni ish? Hayotimizni gulga, yoshligimizni bag'ishlagan ish bema'ni bo'ldimi? Ko'l, yoshlik o'tib ketdi. Nahotki sen buni tushunmasang. Shu yil ichida nima ish qilding? Iskrani oliy liga olib chiqqaningmi? O'zidan bo'sh komandalarni yutib chiqqan bo'shak komandanimi? Bu bilan o'zingni futbolda ilmiy texnik revolyutsiya yasadim demoqchisan-da. Ko'la, shunaqa revolyutsiya zarur, lekin hali bunga erta. Nimaga erta bo'lar ekan? Nega qichqirasan? Men emas, o'zing qichqiryapsan. Seni bema'ni taklifingga qichqiryapman. Bema'ni? Bu bema'ni gap sendan chiqqan ko'milar, shu bema'nilikni miyamga quygan o'zing-ku. O'sha bema'nilikni o'ylashni men sendan o'rganganman. Endi o'zing boshlagan ishni birgalashib qil. O'zingni chetga olyapsan. Ha, yaxshi ish topib olgansan, endi bu yo'q bilan ishing yo'q ekan-da. Ha, nima? Nima? Nima demoqchisan? Tentak, to'xta.
Hech bo'lmasa to'pni olib ket, komandanikiyu. Ikkinchi taym boshlanganiga 6 minut bo'ldi. To'p Arlovda, u raqib kapitanni chiroyli aldab o'tdi, tepdi, darvozabon to'pni mohirlikdan ushlab qoldi. Savchenko sal kechikdi-ya, afsus, to'p yana maydon o'rtasida. Dikst olg'a intilyapti. Oh, u oldirib qo'ydi. To'pni Savchenko yinib olib, o'ng qanot bo'ylab yugurmoqda. O'rtaga tepdi, Gachar bir sakladi-yu to'pga yetdi. Afsus, afsus, gol bo'lishi aniqroq o'xshab qoldi. Kislorod xona, elektr ustaxonasi, gidromassaj, basseyn, sauna. Yana informatsiya byurosi. Videomagnitofon, kinozal, sport adibatlari kutubxonasi. Informatsiya byurosi kelajakdagi raqiblarning texnika, taktik mashqdagi yangiliklari bilan bizni tanishtirib boradi. Xoh bizdagi, xoh cheteldagi bo'lsa. Ha, chetellik bilanmi? Unda komandirovkalar ham bo'ladi. Xuddi shunday. Masalan, xalqaro muhim uchrashuvlarni suratga olish uchun kinooperatorlar borishi kerak. Mhm. Qiziqarli kino bo'ladi. Qimmatga tushsa ham. Ha, agar yanglishmasam siz institut ochmoqchisiz, ilmiy tekshirish instituti, futbol bo'yicha. Ha, shunga o'xshashroq. Ha, zo'r, juda zo'r. Shu bilan bir qatorda, yana bir institut ochsak-chi, haligi yana masalan, balanssiz, smetasiz, ha, xo'sh qalay. Kim to'laydi sizni qo'yangiz uchun pulni? Kim bo'lardi siz? Yoningdan yer o'tmaganda. Bu hech davlat nuqtai nazaridan fikr yuritib ko'rganmisizlar? Fizkultura sportni rivojlantirishning yillik balansi bor. Kirim, chiqim, daftari ham bor. Qayerdan olaman shuncha pulni? Buning uchun kimnidir yoki nimadir qisqartirish kerak, yoki yangi ishlat so'rash kerak. Yuqoridan nimaga asosan? Sizlarni chin so'zingizgami? Kerak masala yaqindan yondashaylik. O'zingiz sport uchun shunday baza kerak deb aytgan edingiz. Siz bu shuvni bu yerga chaqirishingiz bilan birga ishni qayta tashkiliy tomonini ham o'ylagan bo'lishingiz kerak. Shunday ekan, unda nimaga bunchalik qarshilik ko'rsatyapsiz? Aks holda chaqirib nima qilardingiz bizni? Kapitalina Dmitrievna. Eshitaman. Menga Artyomovni chaqirib bering, iltimos. Xo'p, bo'ladi. Ko'ramiz, Kola, ko'ramiz. Biz uchun masalan eng muhim tomoni bitta. Ya'ni nemislar bilan uchrashuvga qattiq tayyorgarlik ko'rishimiz kerak. Hamma gap menimcha shunga bog'liq. Ha, bunga iymonim komil. Menimcha gaping to'g'ri, Slava. Xo'sh, nima qildik? Olg'ami? Olg'a. Thank you.
Bo'ldi. Ko'rdinglarmi, shu o'yin vaziyati 3-chi marta qaytarildi. Iltimos, to'p tepilgan joydan yana bir qaytaring. Nitsel bilan Dixning o'yiniga e'tibor qilinglar. To'xtating. Yana o'yin vaziyatini doskada ko'rsat. Xo'sh, yigitlar, kimda qanaqa fikr bor? Stereotip. Standart o'yinda bo'ladigan standart vaziyat. Tasodifga mo'ljallangan tasodif esa yuz bermadi. Himoyachilarni gangita olishmadi ular. Esankirab qolishdi. Juda to'g'ri, Vitalik. Haqiqatan ham esankirab qolishdi. Bolalar, futboldan maqsad nima? Boshqaga bermay o'zing ur. To'g'ri. Bunda eng muhimi raqibni gangita bilish. Sal fursatni boy berdingmi? Ish tamom. To'pni ura olmaysan. Endi gap bunday. Yana, o'sha vaziyatda sen nima qilarding? 5 ta to'siqda. Bizning 3 o'yinchimiz xoli qoldi. To'pni men tepdim deylik. Gonchar bilan Vitalik yon tomondan kelishyapti. Demak, to'pni men yo unga yo bunga oshirishim kerak. Yana standart o'yin bo'ladi-ku. Ular vaziyatni darhol fahmlashadi. Shu usulini necha marta qaytarmoqchisan? Masalan, 2 marta. 3 marta bo'lsa-chi? Rost. 3-chi galgista sezib qolishadi. 4-chisida esa Gonchar bilan Vitalik yon tomonga tashlanishadi. Ularni oldini to'sishadi. Shu vaqtda Savchenko jarima maydonchasiga chiqadi. Men to'pni unga beraman. U darvozabonga ro'para bo'ladi. Tushunarli. Avval stereotip o'yin tashkil qilish kerak. Shunda refleks hosil bo'ladi. Keyin o'zgartiramiz. Bo'pti, yigitlar. Bugunchalik yetar. Shu vaziyatni amalda o'ynab ko'ramiz. Lekin esda tutinglar. Bu safar ular o'rtoqlik uchrashuvidagi o'ynashmaydi. Biz Kubok egalarining Kubok uchun Sovet va G'arbiy Germaniya futbolchilari o'rtasida bo'layotgan chorak final o'yini haqidagi reportajni davom ettiramiz. To'p hozir Frolovda. Uni Fegelberg ilib ketishga harakat qilyapti. To'pni qo'pollik bilan tortib oldi. O'yinni oxirgi daqiqalari qizg'in o'tmoqda. Mehmonlar hisobni baravarlashtirish uchun bor imkoniyatlarini ishga solmoqdalar, lekin juda qo'pol o'ynamoqdalar. O'yin tugashiga 6 minut qoldi. Komandamizning yutug'i hali tahlika ostida. Kurash qizg'in. Bizning jarima maydonchamizdan Nitseldan to'pni olib qo'yishdi. Savchenko to'pni Arlovga uzatdi. U to'pni juda yaxshi olib ketyapti. Tezlikni yanada oshirib darvozaga yaqinlashmoqda. Eh, qanday qo'pollik, qanday qo'pollik. Arlovni yiqitishdi. Unga yordamga oshiqishyapti. Yomon lat edi shekilli. O'rtoqlari maydondan uni ko'tarib chiqib ketishdi. U yana o'yinda qolib maydonga kirarmikin? U bizning kapitanimiz. Hozircha urilgan yagona to'p shuniki edi. Yo'q, o'rniga boshqa o'yinchi chiqadi shekilli. Trenerlar kengashmoqda. Ularning yoniga zapasdagi o'yinchi kelyapti. Ha, bu Melnikov-ku. Ha, Melnikov. Melnikov Arlovni o'rniga o'ynaydi. Futbolchilarimiz jarima to'p tepishadi. O'nga. Frolovga, lekin Fegelberg to'pni olib qo'ydi. Futbolchilarimiz jarima to'pini bir xilda o'ynashyapti. Mana 3-chi marta bir xildagi kombinatsiya. Shuning uchun G'arbiy Germaniya futbolchilari xofni darhol payqab oldini olishyapti. Xavfli holat. Yana 10 tomondan hujum. Yana qo'pollik. Yana jarima to'pi belgilandi. To'pni kim tepar ekan? Gonchar chopib chiqdi, tepdi. Gol! To'p raqiblar darvozasida. Naqadar chiroyli gol. 2-0, 2-0. Bizning futbolchilar oldinda, tribunalarda, maydonda to's-to'polon xursandchilik. O'yinchilar Gonchar o'pishyapti. Maydonda yuz minglarcha kishilarning barakalli degan olqishi. Aha, o'yin tugashiga 1 minut qoldi. Bizning komandamiz juda kuchli raqib ustidan g'alaba qozondi desak bo'ladi. World Soccer England. Your team reminded me tonight of the best games of the Dutch clubs. Is it true that you try to follow their pattern of play? Bugun sizning komandangiz menga Gollandiya klublarining o'yinini eslatdi. Sizlar haqiqatan ham ularning o'yiniga taqlid qilmoqchimisiz? And what are your views on modern football in general and the development of the team techniques in particular? Hozirgi zamon futboli haqida qanday fikrdasiz? Jumladan, komanda taktikasi qanday bo'lishi kerak? Vaqt o'tishi bilan bu savolingizga javob olasiz. Taqlid qilib o'ynashni men aynan halokat deb bilaman. Futbol o'z qonunlari bilan rivojlanadigan o'yin. Trenerning vazifasi o'z komandasining imkoniyatlariga qarab mana shu qonunlarga moslashgan holda undan foydalanishdir menimcha. Ikkita bir xil komanda bo'lmaydi. Shuning uchun birovga taqlid qilib o'ynash, ya'ni boshqalarni qolipiga tushib o'ynash mag'lubiyatga olib kelishi mumkin. Vaqtida buni o'z boshimizdan o'tkazganmiz. Bo'ldi.
Vor allem möchte ich betonen, dass das heutige Spiel der sowjetischen Fußballer für mich eine große Überraschung war. Ein schwächeres Spiel. Bugungi o'yindagi mag'lubiyatni tabiiy deb hisoblayman, chunki biz yomon o'ynadik. Wir hoffen aber, aus dieser Niederlage eine Schlussfolgerung zu ziehen und während des Rückspiels bei uns zu Hause auf unserem eigenen Felde besser zu spielen. Lekin bu mag'lubiyatdan tushkunlikka tushmaymiz. Kelgusida bundan biz tegishli xulosa chiqarib, keyingi o'yinlarda yaxshiroq o'ynashga harakat qilamiz. Bo'ldi. France Football. Monsieur Ronkov, qu'est-ce qui vous attend si votre équipe ne gagne pas le deuxième match? Janob Ronkov, ikkinchi o'yinda ham yutqsangiz nima bo'ladi? Fragen Sie doch besser den Präsidenten des Clubs. Bu haqda klub prezidentidan so'rang. Monsieur Bushuyev, Monsieur Milenkov. Sizlarcha, Bushuyev va Milenkov janoblari. Buni janob komandadan so'rang. Bosh qo'la. Cho'chayotgandirsan. Ha, endi har qalay. Ha, to'g'ri. Oson bo'lmadi bu g'alabani qo'lga kiritish, lekin eng qiyini oldimda. Ha, hamma gap shunda-da. O'zing bir o'ylab ko'ra. Nima ish qilib qo'ydik? Ha, og'ir ishga qo'l urdik. Mana endi yutqazishimiz, xato qilishimiz mumkin emas. Lekin yutqazmaydigan komanda bo'lmaydi. Agar yutqazsak, unda g'oyamiz qayerda qoldi? G'oya degan izlanish. Muhimi mag'lubiyatdan tushkunlikka tushmaslik. Uchrash ehtimol bo'lgan qiyinchiliklardan cho'chimaslik. Ehtimol emas, Slava, uchrashim muqarrar. Lekin kimdir boshlash kerak-ku, birinchi bo'lib. Ha, kerak. Unda olg'ami? Olg'amaylar. Kanda! Nega mashqqa bormading? Meni ikkita o'yindan chetlab tushdi. Nega? Unga men bunaqa bo'lmaydi desam, jahli chiqdi-da menga aql o'rgatadigan odam kerak emas dedi. Shoshma, men hozir tushaman. И быстро бегут, то зимой упрекая, то радость неся, где бушует весна, дороги, которые мы выбираем, дороги, которые выбрали нас. Но дело мужчин, пересилив тревоги, надежно держать чуть дрожащий штурвал и прямо глядеть, чтобы не сбиться с дороги, чтоб компас души верный путь указал, верный путь указал. Film tugadi.